Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida mustaqil davlatlar hamdo'stligi, xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlar va xalqaro ijtimoiy hamkorlik masalalari bo'yicha federal agentlik Rossotrudnichstvo rahbariyati bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Muloqotlar davomida tomonlar o'rtasida o'zaro hamkorlik memorandumi imzolandi. Tafsilotlar Olima Hamroyeva lavhasida. O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi ikki davlat o'rtasidagi do'stlik munosabatlari va gumanitar hamkorlik tobora rivojlanib bormoqda. Uni yanada mustahkamlash, qo'llab-quvvatlashga ko'maklashda xalq diplomatiyasidan samarali foydalanish muhim ahamiyatga ega. Etnik, madaniy va til xilma-xilligini asrab-avaylash bugungi kunning dolzarb vazifalaridan. Uchrashuvda ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, madaniy-gumanitar munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarishda mavjud imkoniyatlar, oldinda turgan vazifalar haqida fikrlashib olindi. Xususan madaniy-gumanitar yo'nalishda hududlararo almashinuvni doimiy yo'lga qo'yish, qolaversa yosh mutaxassislarning innovatsion ahamiyatga ega g'oyalarini qo'llab-quvvatlash masalalari keng muhokama qilindi. Uchrashuv doirasida qo'mita va Rossotrudnichstvo agentligi o'rtasida o'zaro hamkorlik memorandumi imzolandi. Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi hamda Rossiya agentligi amaliy harakatlarni yanada mustahkamlash niyatida. O'ylaymanki, bunda ijtimoiy sohalarda ham muhim vazifalarni amalga oshirish lozim. Xalqlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilashda nafaqat davlat, balki xalq diplomatiyasi munosabatlari katta o'ringa ega. Imzolangan memorandum ushbu sohada muhim qadam bo'ladi. Долгое время мы выполняем на работу по Uzoq yillardan buyon biz umumiy madaniy an'analarimizni xorijda targ'ib etishga harakat qilib kelamiz. Hamkorlikdagi qo'shma hujjatga ko'ra amalga oshiriladigan ishlarning yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Yangi aloqalarni o'rnatishda xalq diplomatiyasini mustahkamlash va rivojlantirishga ko'maklashuvchi qo'shma loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirish ko'zda tutilgan. Unga ko'ra tomonlar ekspertlari va mutaxassislarning malaka oshirish kurslarini tashkil etish, ilmiy ishlarni chop etish, birgalikdagi tadqiqotlar, madaniyatlararo muloqot sohasida ilmiy amaliy tadqiqotlar olib boriladi. Yana bir jihat, yetishib kelayotgan yoshlarga ishonchli hamkorlar bilan faol aloqalarni mustahkamlash zarurligini doimiy o'rgatib borish davr talabi.